Agar o'lsam yuzim chidarmi Allohim yonida turishga? Iltimos, kelmay tur qiyomat, ulgurmadim tavba qilishga. Ne ne gunoh qildim bilmadim, ne ne harom ishlar qilmadim. Allohni nazarga ilmadim, ulgurmadim tavba qilishga. Musulmon bo'la turib men nomard, bilmayin Allohga berdim pand. Ummatingdan ranjima Muhammad, ulgurmadim tavba qilishga. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Nogahon kelsang yonim.